Qizijonlar va nihoyat menga ham xo'jayinim 17 Pro Max sovg'a qildilar. 11 dekabr kuni shtativimdan telefonim tushib ketib, ekrani ketib qoldi. 14 Pro Max'im ham xo'jayinim olib bergandilar. Yangi mazza qilib o'zim ochib, mazza qilib 2 yil ishlatdim. Endi hech kimga qiziq bo'lmagan haqiqatlar haqida gaplashamiz. Alloh beraman desak, erta kecha yo'q ekan. Shunaqangi 17 Pro Max orange rangidan olgim kelayotdi. Xudo xolisi Instagram profilim 10k bo'lganda olaman deb niyat qildim, lekin hozir 3300 ta hali 10k bo'lgani yo'q. O'zingizlar ko'rganinglardek, o'tgan oyda ozgina Alloh sinovlari bilan sinaldik. Xo'jayinimda kichkinagina operatsiya bo'lib o'tdi. Xo'jayinim operatsiyaga kirishlaridan oldin bir so'm pulimiz yo'q edi. Bir so'm qizlar operatsiya qildirgani, boshqa to'g'risi pulimiz yo'q edi. Ayol kishi oilasi uchun jonini beradi degani rost. Sipochkam olib chiqib ketayotganimda xo'jayinim ko'rib qoldilar. Hech narsangiz sotilmaydi deb aytdilar. Tillani sotib operatsiya qildiramiz. Menga sizni sog'lig'ingiz kerak. Menga tillamas deb aytsam, yo'q deb qo'ymadilar. Tillamni ham xo'jayinim olib bergandilar, lekin tilla sotishimga qarshi edilar. Kecha shunaqangi yig'ladim, shunaqangi siqildim. Xo'jayinim prosta mehnati ketganlari uchun achindim. $1,500 ga menga 14 Pro Max olib bergandilar. Vikupga olib beradigan akalaridan so'radilar. Aka, olib bera olasizmi 17 Pro Max deb aytsalar, yo'q uka, hozir pulim yo'q, keyingi oilaga bo'lib qoladi deb aytdilar. To'g'risini aytsam, ekran singandan keyin 14 ni ishlatgim kelmay qoldi. Ko'rsatgan tillalarimni sotib 17 Pro Max oldim. Men xursand bo'layotganim xo'jayinim tillalarimni sotgani qo'ymayotdilar. Men yig'laganimni, siqilganimni ko'rib, hech narsa yig'lashingiz, siqilishinga arzimaydi. Olamiz xotin dedilar. Shartta borib tillalarimni sotib shu telefonni olib keldik. Sizlar bu videoni olishimdan maqsad 14 Pro Max'imdan juda ham ko'pni olib qo'ygan edim. 17 xohlamayman deb qayta xo'jayinimga ko'p aytdim. Boriga shukr qilib qanoat qilish kerak ekan. Allohga shukr, hech kimdan qarz bo'lmasdan, Vikupga olmasdan, kreditga olmasdan, naqdga olganimga shukr qilaman. Ko'p hisobda 26 gram tillamni sotib shu telefonni oldim. Jinni ekansiz, shuncha tillarni sotib telefon oladimi desanglar, qizlar, meni ishimga telefon kerak. Xo'jayinim baxtimga sog'-omon bo'lsalar, Xudo xolisa bundan zo'r tillalarni yo'q, telefonlarni olib beradilar. Niyat qilgan jonkalarim, sizlarga bundan zo'rlar nasib qilsin. Havas qilinglar, har doim hasad bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi.